Yurtimizda koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish maqsadida qat'iy rioya etilishi belgilangan karantin talablari e'lon qilinishiga qaramay, afsuski, mazkur me'yorlarga amal qilmaslik holatlari qayd etilmoqda. Karantin davrida belgilangan tartib-qoidalarga rioya etmaslik holatlarini aniqlash borasida Ichki ishlar vazirligi, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan madad va hamkor maxsus tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mazkur tadbirlar davomida birgina 12 may sanasida respublikamiz hududida jami 8528 ta qoida buzarligi aniqlangan. Natijada 1005 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Aniq misollarga e'tibor qaratamiz. Ayni paytda biz Toshkent shahridagi mineral suvlar blok postidamiz. Ushbu post orqali Toshkent viloyatining bir nechta tumanlariga kirish va chiqish mumkin. Mazkur tumanlar orasida qizil hududga kiritilgan tumanlar ham borligini inobatga olgan holda postdan o'tayotgan har bir fuqaroning tana harorati o'lchanib, transport vositalari dezinfeksiya qilingan holda shahar hududiga kiritilmoqda. Qat'iy choralar ko'rilayotganligi, karantin qoidalari targ'iboti kuchaytirilganiga qaramay, maqsadsiz shahar hududiga kirishga urinayotgan haydovchilar ham uchrab turibdi. Ularga nisbatan esa tegishli choralar ko'rilmoqda. Men xabarim yo'q edi, bo'lganda o'tmasdim. Men ham nima qilaman, 2 kundan beri mashinam uyda yotibdi. Hozir yozib ishim chiqib qoldi, zaruriyat bilan ko'chaga chiqdim, mashinaga o'tib qoldim. Bo'lmasam, men ham anchadan beri karantin chiqmayotganim ham, ishlayotganim ham yo'q. Qizil bilan belgilangan hududlarimiz bor. Ushbu hududda yashaydigan fuqarolarimiz Toshkent shahriga harakatlanib kelishmoqda. Kelishayotgan paytda shu bizning xodimlar tomonidan to'xtatib, ularni tekshirib, nima maqsadda Toshkent shahriga kirishligini tekshirib, ularni avtolarning stikerlari bor yo'qliklarini ko'rib, ko'zdan kechirib, mashinalarni dezinfeksiya qilib, Toshkent shahriga o'tkazishlar amalga oshirilmoqda. Uchtepa tumanidagi Nazarbek blokpostida ham poytaxt hududiga Toshkent viloyatidan kirib keluvchi fuqarolar va avtotransport vositalari nazoratga olingan. Yo'lovchi va haydovchilarning tana harorati tekshirilmoqda. Belgilanmagan vaqtlarda maqsadsiz hududga kirishga urinayotgan haydovchilarga ma'muriy choralar ko'rilmoqda. Nazarbek blokpostida bugun o'zida nechta ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va asosan qanday holatlarda? Ertalab soat 10 dan hozirgi vaqtgacha 6 ta ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Karantin qoidalari buzilgan holda chiqilyapti. Davlat tomonidan ertalab soat 7 dan 10 gacha va kechqurun 17 dan 20 gacha ko'chada harakatlanish imtiyozlari berilishiga qaramasdan ular kunduz kuni karantinni buzib ko'chada yurishganligi ma'lum bo'lyapti. Ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik kodeksining 54-chi moddasiga binoan bayonnoma tuzilyapti. O'zbekiston Respublikasi maxsus komissiyasining 2020 yil 6 maydagi 21 sonli bayoniga asosan respublikamiz hududlari yashil, sariq va qizil toifadagi hududlarga ajratildi. Yashil, sariq hududlarda yashab, qizil hududlar toifasidagi hududlarda mehnat faoliyatini amalga oshiradigan fuqarolar o'sha ishxonalariga borish vaqtlarida o'sha qizil hududda hudud toifasidagi karantin qoidalariga to'liq amal qilgan holda harakatlanishlari va mehnat faoliyatlarini amalga oshirishlari kerak bo'ladi. Poytaxtda yashab, Toshkent viloyatida mehnat faoliyatini yurituvchi yoki aksincha bo'lgan fuqarolar talaygina. Hududlarning toifalari esa turlicha. Sariq hududdan qizil hududga o'tayotgan fuqarolar qizil hududlarda qat'iy karantin qoidalari saqlanib qolganligini unutmasliklari kerak. Kuzatuvlar jarayonida mana ko'rib turibmiz, o'sha blok postlarda muntazam yo'l patrul xizmati maskanlarida xodimlarimiz tun kun xizmat olib bormoqda. Bunda ayrim fuqarolar o'sha karantin qoidalari yumshatilganligini noto'g'ri tushunib, maqsadsiz ko'chaga chiqishlari kuzatilyapti. Bunda fuqarolar aniqlanganda sanitariya epidemiologiya xodimlari tomonidan ularga nisbatan tegishli tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, o'sha transport vositalari jarima maydonlariga qo'yilmoqda. Fuqarolarimizdan so'rab qolgan bo'lardik, har qanday holatda o'sha sariq hududda yoki qizil hududda yashaydigan fuqarolarimiz ham karantin qoidalariga to'liq rioya qilgan holda o'sha belgilangan vaqt oralig'ida harakatlansa maqsadga muvofiq bo'ladi. Pandemiya sharoitidagi cheklovlarning ayrim hududlarda yumshatilishi koronavirus infeksiyasi chekindi degani emas. Ko'rinmas yovga qarshi kurash hamon davom etmoqda. Shunday ekan, karantin qoidalarini mensimay, jarimaga tortilib qolmang. Ommaviy axborot vositalarini muntazam kuzatib, belgilanayotgan tartiblardan xabardor bo'ling. Zero qoidalarni bilmaslik sizni jarimadan ozod qilmaydi.